Nám koronás, benne meden jöttege. Nám szakallára benne. Nem orta. Nem az szavak, nem indó, ott jössze. Törátsz dolog. Alléka múlja kisze. Nem az a bakalaskán, kriskelet. Kriskelet jöttege benne. Be ayol kishi rasmi nimadan yasalgan ko'ringlar oddiy salafanda mana oddiy har xil skuchanaqalari salafanlaridek mana endi orqaga qaytaman mana qizi rasmi qiz nimadan yasalgan kusuk materiallardan yasalgan yorvorishibdi bola yorvorishibdi mana bunaqa rasm mana nimadan yasalgan rasm yaqinlashtiraman nimadan yasalgan mana har xil dorilar mana dorilardan yasalgan mana shu sekin orqaga qaytaraman mana mana bunisi doniyga tog'asiga tegishli mana odam basharasi mana buni qaranglar nimadan yasalgan kabellardan yasagan hammasi kabel kabeldan yasagan mana soqoli mana bunaqa mana mana hammasi kabel bunisi qizi rasmi mana nimadan yasalgan tugunchadan yasalgan